Hammaga salom, men sizlar bilan men o'sha O'zbekiston. Bugungi videomizda boy va kambag'al videosini olamiz. Qani unda ketdik. Voy, bellarim. Bir o'zim yashab zerikib ketdim. Suv ichib olay. Ozginchagina suv ichib olay. Oh, ketadi suv. Issiqda suv ketadi. Hammasini to'ldi. Hammasiga desam, yetmadi. Suv hali qo'yib qo'yamiz. Tishlarimizni qo'yib qo'yamiz. Tayog'imizni olamizda tashqariga chiqamiz. Yo, boymi? Boy ko'chib kelganmi? Yo, basseynmi? Yo, va. Ey, basseynga ne? Ya. Kir. Ya. Kir. Ya. Assalomu alaykum, boy aka. Qandaysiz? Yaxshimisiz? Ur, Ishlar qo'ysana. yaxshimi? Qoch. Ishlar, ey. Ur. Ishlaringiz yaxshimi? Ur. Mana. Ur. Ur. Yo, basseynni qarang ya. Cho'milma. Chiq. Kir. Qo'ysan. Kirma basseynga. Kir. Qo'yasan. Voy, voy. O'sha to'pchalarni menga bering. Nima qilasan? Yeysan. O'ynayman. Nima qilasan? Bering. O'ynayman men o'sha to'pcha. O, rahmat, boy aka. Ish yo'qmi menga? Qornim ochaydi. Yo'q. Ish Ertaga bor. bering, ish bering, qorni och. Ertaga bor ish. Hop. Bo'ldi. Urush shart emas endi. Bo'ldi. Bor, Ertaga. uxla. Oh, to'xtang. Sizda yorug'lik manbai yo'qmi? Meni uyimda свет ham yo'q. Uxla. Meni uyimda свет ham yo'q ana. Meni uyimda свет ham yo'q. Boy aka. Qochamiz. Uxla. Va, boy Uxla. aka. Hozir boy aka, uxlaymiz, uxlaymiz. Ertaga ish qilamiz. Ye, boyni uyida ertaga ish qilamiz. Ah, endi uxlayman. Oh, ertaga tushdik, qani, endi boy akani oldiga boray. Yo, zombi bor ekan. Nima? Yo. Meni jonim kam qilgan. Ma. Boy akaga beramiz. Boy aka. Ey, boy aka. Qattasiz, boy aka? Kiraver, ke. Yo. Yo, Nima qo'rqib qildi? ketdim. Boy aka, sizga sovg'am bor. Nima? Qani tashlachi, nima sovg'a? Ey. Tashla. Keling, keling. Ke, ke. Iy, olay. Go'sht olib keldim. Yo'q, ol. Hop, senga ish aytaymi? Ha? Tegirma. Ha. Yo'q, boy aka, nima meni o'ldirasiz? Narsalarimni bering. Men narsalarimni bering. O'z jonim yarim tegdi, qornim och edi. O'ldirib qo'ydingiz. Yarim och ekansiz. Telefonimni bering, Nokia telefonimni. Oo. Siz bu narsani ko'rmadingiz lekin, boy aka. Bo'ldi. Anaqa, boy aka. Ha, ma sen daraxt chopib kel. Qancha? Bir stek. Qani men yana bitta regeneratsiya damlama boray. Mana bitta qolib ketibdi. Bor, menga taxta olib kel. Bor. Hop, hozir. Ma to'xta, ma idishingni o'zing saslab. U lekin aytib qo'y, ey, u sassiq idish. Fu, cho'milib chiqay men. Bor. Hozir. Bor. Bor, daraxt olib. Hozir. Boy akaga damlamasak bor. Qoch. Damlamas etdik endi daraxt. Boy aka, ey boy aka, qancha daraxt chopay? Menga farqi yo'q. Hoppa. Cho'xona cho'milyapti. Boy akaga shu daraxtlar ham yetadi ana. Ko'proq olib kel. Birdan qaytarmasdan u Sassiq qo'y. o'zi yetadi. O'zi cho'miltirmay basseynda o'zi basseyn sasiyapti. Yana men basseynga kirib qiladi. Qachon cho'milgan? Qachon suvni almashtirgan ekan u boy? Sassiq boy ekan. Taxtadan. Bitta olmos yetadimi? Ikkitami? O, olmos berasizmi? Ha, menga olmos berasizmi? Yo'q, hazillashdim. Hech biri bermayman. Boy aka, ey boy aka, boy aka. Ey boy aka. Nima? Keldim. Keldim. Tashla. Bolta bilan tashla. To'xtang. To'xtang. Mang. Daraxtingiz mana bo'ldi. Ne? Nima aytdi 60 ta? To'rtta qani? Bo'pti, mana sen. Qani? To'xtang, boy aka, boy aka, boy aka, boy aka. Ha. Boy aka, ko'rasizmi qo'limdagi? Mana. Meni o'ldiray dedilar. Ya, bu o'ylama, boy aka, boy aka, boy aka, bo'ldi, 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 bo'pti. Qo'y go'sht, kechki go'sht yema. Tegma meni qo'yim. Kechki go'sht yema. Tegma meni qo'yim, e. Kechki go'sht yeyish kerak. Qovurilmagan narsani yeyverganda, hozir. Tegma meni. Nima o'ldirding qo'yim? Nima o'ldirding? Yo'q, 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 boy aka, boy aka, boy aka, bo'ldi. Mana. Boy aka. Boy aka. Boy aka, Nokia'ni qaytarib bering. Ha, ikkinchi marta o'ldirapsiz lekin yomon O'zini ekansiz. o'zing o'ldirding. Xasis boy bo'lmang unaqa. Boylar kibrga berilmasin. Pulingiz ko'payib qoldimi shunchalik? Yaramas. Hali kechqurunchisan men seni. Mana yoqda bittasi o'g'irlab. Yaramas bo'lib qol. Bo'ldi. Kechqurun tush. Yaramas. Ey, bu yoqqa kel. Xo'sh, xo'sh. Kechasi tushsa, o kechasi tushyapti, boy aka. Men ketdim uyimga. Bu yoqqa kel. Bo'ldi, dam olish kerak, boy aka. Och. Tamam. Boy aka uxlashga ketdi. Boramiz. Boy aka hali uxlaydi. Boy aka uxlayapti. Monster bo'ldi. O'ldirma Ya, monsterni. boy aka, qanday? Men ketdim. E, monster bor. Uyimga tovuq to'ldi. Kechki tovuq sho'rva. Kechki yo'q, tovuq qochib ketdi. Eh, ko'payib ketdi mana yoqda zombilar. Boy aka nima qilyapti ekan? Boy aka, voy boy aka. Uxlamaysizmi? Uxlang endi. Boring. Zombilar ko'payib ketdi. Nima qilyapsiz? Bas. Mau. Sen, kechki ovqat. Voy, kechki ovqatimmi? E, uxlab bo'lmayapti. Xo'sh. Hozir men bu monsterlar bir yoq qilaman. Mana. Yaxshi qilich beraman. Mana, mana. Yaxshi yordam et. Mana meni tayog'im bor. Sap-sari tayog'im. Qoch, orqangdan zombi kelyapti. Jonim yarimta. Yordam bering. O'ldi. Iya, yana bitta bor ekan. Boy aka, yordam bering. Qani? Aql bitta Uyga kirib chiqamiz. Chiqay uy. To'xta, kiyimlarni orasiga yashirinamiz kiyim. Yo, bordi. Uyda Yo'q. kiyimini orasiga yashirinamiz. U bilmaydi. Yo, shuncha qurgan uyim. To'xtanglar. U uyni tiklaguncha biz olmoslarni Tirik bir bo'lmay ketdi. E. Qanisan? U boy aka uyimga ketdi. E, O'zini aji-buji allambolarni o'ziga beramiz. Bizga kerak emas. Bizga olmas kerak. Bo'pti, mana sizga go'sht, boyagi go'sht. Sizga Yaramas. yashirinamiz, yashirinamiz, yashirinamiz. Ana qani bo'lishi. Yashirinamiz. Uyimga. Boy akaga mana shu tanglamani uxlatamiz. Uxlab qoladi, turgan joyida uxlab qoladi, pastga qarab. Hey, e. Kelsin, Kelyapti, kelsin, kiribdi. kelsin. Uyimizga Boy Qoch aka. dedi. Qoch, qoch dedi. Boy aka. Qoch. Oo. Qoch, ana o'ldi. Boy aka, boy aka, boy aka, qarang, qarang, qarang. Mana! U uxlab qoldi, uxlab qoldi, uxlab qoldi. Ulgurishimiz kerak, uxlab qolgandan foydalan. Ana yerga qarab, yerga qarab qo'yibdi. Hammasini, hammasini. To'xta, to'xta. Boy aka, men sizni tushingizdaman. Uy. Boy aka, unaqa qilma. Boy aka, men sizni tushingizdaman. Uyqusi. Boy aka, man sizni tushingizdaman. Boy aka, man sizni tushingizdaman. Hozir. Boring, uxlang. Men esa ketdim. Oltin olmalarni uxlatamiz. Qochdik. Qoch, uxlaymiz. Taxtimni oltin olma. Endi ular yashirib qo'yishdi. Bir-ikki yo'qoldi, tez-tez. Ish qilib gilam tagini tekshirmasam bo'ldi. Yo'q. Endi nima bor? Endi nima bor? Yo'q. Boy aka kelib qoladi. Albatta. Yo'qol, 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 yo'qol. Hozir boy aka kelib qoladi. Eshik qilib qo'yamiz. Chiq, chiq, chiq. Olaylik, boy aka kelib qoladi. Seni eshik bormi? Boy aka, uyg'ondingizmi? Uxla. Pishtakni bunaqa yasab qo'yamiz. Uxlaymiz. Ay. Xo'pish. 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 Ah. Ay, ay, ay. Oh, erta tushdi. Eshik Ya. Gilam berkitamiz. Hozir boyagi sandiqni tekshiradi har safar erta. Mana hozir men eshik. Teshik qopti. Eshigim bor. Ha, o'ldiraman, o'ldir. Boy akaga biz hozir tuzoq qilamiz. Yana uxlatamiz. Mana uxla. Uxladi. I, tushib qoldi. Latta bor, latta. Kiyimini sindiramiz. Voy, voy, voy. Mana shu berkinamiz. Oh. Ana biz ham endi ko'k rangmiz. Biz devorlardan endi bemalol yura olamiz. U xasis ko'rmaydi. Buni kiyimim qani? Olmazlar qani? Bu yoqqa kel. Bu yoqqa kel, xasis boy. To'xta deyapman. Ma. Man senga xasis boy. Sen hali Manga bilasan. o'lyapti. Sen bitta yo'q bo'lasan. Hamma boylardan menga qoladi. Urolmayapti, ana, urolmaydi, urolmayapti. Boyni o'ldirdik. Boyni o'ldirdik. Boyni o'ldirdik. O, yes, biz boyni o'ldirdik, obunachilar. Endi biz boyni uyi bizga qoldi. Bizda shuncha boyligimiz bor. Like va obuna esdan chiqmasin. Buni keyingi qismini chiqaraymi? Kommentariyada yozib qoldiring. Hammaga xayr. Yana sizlar bilan men o'sha Uzbu Prime bo'ldi.